Hammasi o'zim yozganman, o'zim kuy bastalab chiqarganman, lekin kimdir internetda ko'rgan bo'lishi mumkin, YouTube'da. Qo'limizdan kelgancha harakat qildik mana shu akamiz bilan. Sizlar bahosini berasizlar. Marhamat. Farishtan xona donim sarishtasi. Niyatim bog'lash ona bolalar ishtasi. Farishtam xona donim sarishtasi. Niyatim bog'lash ona bolalar ishtasi. Onalar onalar ko'ngli bolada bilsangiz. Bolalar ko'ngli dalada ishtasi. Farishtam xona donim sarishtasi. Niyatim bog'lash ona bolalar ishtasi. Onalar ko'ngli bolada bilsangiz, bolalar bolar onalar erkasi. Marhamat, o'yinga davraga taklif etamiz. Kim o'yinga? Marhamat.
Bağlaş ona bolar iştasın. Onalar kümri bolada bilseniz bolar.